Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, siz nima deysiz tok shousi yana siz bilan birga. Assalomu alaykum azizlar, barchangizga xayrli kech deymiz. Bugun biz yoshlar o'rtasidagi dolzarb muammolardan biriga to'xtalamiz. Og'uvga yengilgan yoshlar, ularning hayotlarini eng gullagan davrlarini nimalarga almashishmoqda? Soniyalik sarxushlik ortida ularni nimalar kutayapti? Bugun biz ana shu savollarga javob topishga harakat qilamiz va studiyamizga bu borada fikr bildirish uchun barcha mutaxassislarni, shuningdek yoshlarni ham taklif etganmiz va ulardan o'rinli va asosli fikrlarni kutib qolamiz. Mavzuyimiz esa og'uga yengilmang deb nomlangan. Avvallari sigaret chekuvchilar va ularning atrofdagi insonlarning salomatligiga zararlari haqida juda ham ko'p gaplashar edik. Endi esa elektron sigaretlar yoshlarning ovunchog'iga aylangan. Aynan ushbu elektron sigaretning salomatlikka qanday zararlari bor degan savolga ko'pchilikda tushuncha yetarli darajada emas. Zamon tezlashgani va rivojlangani sari zararli illatlar ham zamonaviylashib bormoqda, lekin ularning bizga yetkazadigan o'sha zarari baribir o'sha xavfligicha qolmoqda. Mana hozir studiyamizga shifokor narkologlar kelishgan. Keling, ularni dastlab shu elektron sigaretlar haqidagi bir umumiy ma'lumotlarni eshitsak. Ularni oddiy tamaki mahsulotlaridan qanday farqi bor? Ularni o'sha chekuvchilar bu tamaki chekishni tashlashga yordam beradi degan fikrlarni iddao qilishadi. Bu qanchalik rost, Sayyor opa? Juda ko'p yoshlar bilan suhbatlashganimizda elektron sigaretlar inson salomatligiga hech qanday zarari yo'q degan fikrlarni eshitamiz. Qanchalik haqida ham aytib o'tsangiz. Oddiy assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Avvalambor shu bizga ko'pincha bolalarimizni shu giyohvand vositalari, tamaki mahsulotlari bo'yicha ko'p savollar berishadi. Maktablarga borsak, tamaki mahsulotlarini, masalan, elektron sigaretlarni, oddiy sigaretlardan qanchalik farqi bor degan fikri bo'yicha ularda boshida zararli narsa emas, sigaret tashish uchun nikotin sinuslar, shunaqa narsalarni reklamasi chiqqan paytda ularda ma'lumot yo'q edi. Hozir maktablarga ancha tushunchalar bergandan keyin fikri o'zgarishdi. Kerakli bo'lgan holatlar bo'yicha zararlarni tushuntirganimizdan keyin ancha kamayib qoldi bu narsa iste'mol qiluvchi yoshlarimiz. Chunki buni og'ir oqibatlari sigaretdan ko'ra 10-20 baravar zararliroq. Chunki oddiy bitta sigaretni donasi umrni 6-10 minutini qisqartirsa, bir dona sigaret donasi, sigaret undan 10 baravar, 20 baravar zarar holatida. Ayrim paytlar yuz holatini ham jarohatlab qo'yish holati nosoz bo'lsa, elektron sigaret, oddiy sigaretni bu narsani kutmaymiz, lekin elektron sigaret nosoz bo'lsa, jarohatlab qo'yish holatlari ham kuzatilishi mumkin. Yo bo'lmasam plevra bo'shlig'iga suyuqlik to'plashi, chunki o'pkani faoliyatini izdan chiqaradi. O'sha bronxlarni yallig'lanish holatlariga olib kelgandan keyin moddalar almashish jarayoni buzilgandan keyin o'pka o'zini funksiyasini bajarmagandan keyin plevra bo'shlig'iga ham suyuqlik to'plashi boshlaydi. Boshqa bir tanani a'zolarida ham holatlar paydo bo'ladi. Ichaklarda yo bo'lmasa ichak motorikasida o'zgarishlarga olib keladi. Doimiy ravishda odam gapirganida og'zidan hid anqib turadi. Ertalab tursa noxush hidlar bilan turadi, yo'tal bilan turish holatlari, oddiy sigaretga nisbatan kasallik holati ham tezda rivojlanadi bu yerda. Chunki oddiy sigaret sekin astalik bilan tabiiy holatda paydo bo'lsa, bu yerda qo'shiladigan ingrediyentlar ta'm beruvchi, qiziqtirib, xushbo'y hid berishi odamlarni zararlamaydi degan fikri bo'ladi va tezda o'rganib qolish holatlari, yumshoqqina achish holatlari kamroq. Oddiy sigaretda maribir nafas olganda ozgina achishish, qon tomir toraytirish holatlari. Bu yerda sekin astalik bilan yumshoqqina kirib olib, og'ir bir asoratlarni keltirib chiqaradi. Elektron sigaret haqida ma'lumotlarni berib o'tishda davom etamiz. Demak, elektron sigaret tarkibida glitserin, hid qo'shimchalari va nikotin bor. Bu moddalar organizmga xuddi oddiy sigaretlarday zararli ta'sir ko'rsatadi. Agar mantiqiy fikr yuritsak, nikotin inson organizmiga qaysi usul bilan tushishining farqi yo'q. U baribir inson salomatligiga o'ta zararli
ta'sir qiladi. Eng yomon esa uning tarkibidagi moddalar xavfli o'sma kasalliklar, ya'ni saraton kasalliklarining kelib chiqishiga sababchi bo'ladi. To'g'ri, hozir bizning shu berayotgan ma'lumotlarim juda bir vahimali tuyulishi mumkin, lekin bu haqiqat, to'g'rimi? Aynan elektron sigaretalarning aynan saraton o'sma kasalliklarga sabab bo'lishini bugungi kunda tibbiyot isbotlagan. Marhamat, aynan ushbu aytilgan fikrlarga siz nima deysiz? Mikrofonni olib olasiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat, xush vaqt bo'linglar. Hozir juda ham bu dolzarb mavzu. Hech qaysi bir ota-ona bolam chaksin demaydi. Hech kim man chakaman, man umr bo'yi chakaman demaydi. Shu chekuvchilarni hammasi oldiga bir qanaqadir maqsad, man chaksam siqilganlarim, stresslarim ketadi deb o'ylaydi. Bu yolg'on. Hech qanaqa ketmaydi. Ayrim holatlarda qizlarni ham ko'ramiz-da chekayotganini. Qaddi-qomatni chiroyli qiladi, ozdiradi dedi. Bu yolg'on. Yana bir narsani aytishadi, oldin ham chekishgan-ku, nima uchun hozir muammo qilyapsiz degan savollar ham bo'lib qoladi-da. Oldin chekkan bo'lsangiz, hozirgi havodagi bir o'sha metr kub havoni o'zida 200 dan ortiq kimyoviy moddalar birikmasi mavjud ekanligini va aynan ana shu kimyoviy moddalar nafas yo'llari orqali bizni o'pkamizni jarohatlashini ham bilasizmi? Oldingi 60, 70, 100 yil oldingi havo tarkibi emas hozir. Chekmasdan ham shundoq ham o'pkangiz boradigan joyga boryapti. Shundoq ham. Endi chekib turib yana o'pkani zararlash, hali senim juda chiroyli gap aytdilar. Bu birinchi o'rinda nafas organlariga, yurak qon tomir sistemasiga ta'sir qiladi. Bu o'rganish bo'lib qoladi. Har biri chekishni boshlaganda aytadi, "Men xohlagan vaqtimda tashay olaman" dedi. Afsuski bunday bo'lmaydi. Endi aytishadiki, chekkanda hali filtrli, filtrsiz, oddiy yomonmi naqasi ajratishadi de, uni siz zararsizroq, buni siz zararliroq. Hammasi zararli. Hammasi elektron sigaretlar ham, oddiy sigaretlar ham, o'sha filtrli sigaret hammasi birdek ta'sir qiladi. Sababi nikotin moddasi bor. Hali aytganimizdek keraksiz bo'lgan bir qancha o'sha kimyoviy moddalarni birikmasi bor. Bu esa insonning organizmiga albatta salbiy ta'sir etadi. Rahmat aytamiz. Ana shu nuqtada bizda foydali reklama tomosha qilamiz. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, biz jonli efirdamiz. Aynan mavzu borasida fikr mulohazalaringiz bo'lsa, Telegram botimizga SMS'laringizni yo'llash imkoniyatiga egasiz. Ayni lahzalarda bir yurtdoshimizdan ovozli xabar yetib kelgan. Ushbu xabarni zudlik bilan qo'yib eshittirish uchun telefon orqali foydalanamiz. Marhamat, e'tiboringizni qarachingizni so'ragan bo'lardik. Masalan, bir kishi chekishni yoqlasa, kishiga savol berish kerak. Farzanding ham shuni chekishni istarmiding, shuni chekishni istarmiding farzanding degan savolni unga berish kerak. O'zlarini fikrlarini taqdim etgan yurtdoshimizga tashakkur deymiz. Odatda shu chekadigan insonlar nazarimda farzandiga chekishni tavsiya qilmasa kerak va buni yoqlamasa ham kerak nazarimda. Marhamat, yoshlar bu borada qanday fikrda? Mikrofonni olib olasiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Men o'zimni qisqacha shu bugungi mavzumizda fikrimni bildiradigan bo'lsam, bugungi ko'p yoshlarimiz psixotrop tabletkalar va elektron sigaretlarga o'rganishyapti. Buni do'stlaringiz orasida shundaylari bormi? Endi hammada har xil, bizda ham bor. Buni elektron sigaretlarda bir xil ziyoni yo'q deyshadi. Uni nikotini bo'ladi, har xil nikotinlarda bo'ladi. Birinchidan buni ziyonli tomonlari, birinchi o'rinda odam o'zini sog'lig'ini yo'qotadi, ikkinchi o'rinda umrini qisqaradi, moddiy tomonlama ziyon bo'ladi. Uni undiga biz tavsiya qilib qolardik, sport bilan shug'ullanishini. Birinchi o'rinda jismonan baquvvat, keyin bo'sh vaqtni mazmunli o'tkazish, keyin sog'lom bo'ladi, tanimni ruhan sog'lom bo'ladi. Keyin u nimalarda, hali psixotrop moddalarda doimiy tarzda qabul qilib borgan sari unga o'rganib qoladi, keyin xumor tutadi, undan kuchliroqni xohlab qoladi tana.
Sizningcha mana elektron sigaretdan nima uchun foydalanish asosan yoshlar orasida ana shu illat bugungi kunda ommalashmoqda-da? Bu nimadir modami yoki bir bu ko'pchilik bundan foydalanishining sababi asabiylashganda uni miyasida o'ylaydiki, meni shuni cheksam, nima qilsam, men asablarim nima qilib nima desa bo'ladi. Bo'shashadi. Asablarim tinchlanadi deb o'ylaydi. Asablarimni alamlarini shundan olaman deb o'ylaydi menimcha. Keling shu o'rinda Mahmud aka sizga savol bermoqchi edim. Chindan shu elektron sigaretalar o'sha insonning asab tizimini bo'shashtirishi rostmi? Qanday bir insonga ta'sir etadi ular? Assalomu alaykum. Elektron sigaretlar insonni asabiga ta'siri deyarli yo'q desa ham bo'ladi. Buni chekayotgan odamni bu bir bahonasi bu. O'zini o'zi shunga ishontirgan. O'zini o'zi shunga psixologik tayyorlaydi inson. No, bu tibbiy tomondan tekshirganda hech qanaqa foydasi yo'q, turgan bitgani ziyon. Utti chekilayotgan tamaki, yo'masam shu har xil turdagi sigaretlar chekilgandan keyin bu shu o'pka orqali, nafas yo'llari orqali bu so'rilayotgan nikotin boshqasi qon tomirda xuddi kanalizatsiyaning turbasiga o'xshab yig'ilganda qon tomirlarni ishdan chiqaradi. Tromblar yig'ilishi sababli. Qon tomirlar toriyadi. Shuni hisobiga bu qon tomirda o'sha ko'p bemorlarda shu davleni oshishi, qon bosimi ko'tarilishi, har xil boshqa kasalliklar olib kelishiga sabab bo'ladi. Buni har xil tekshiruv usullari tekshirilgan, hech qanaqa foydali tomoni yo'q, turgan bitgani ziyon. Hozirgi kunda elektron sigaret chekadiganlarga savol bilan murojaat qiladigan bo'lsak, oddiy sigaretni tashlash uchun elektron sigaretdan foydalanayapman degan fikrni aytadi. Lekin buning hech qanday ilmiy isboti yo'q. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham aynan ushbu so'zlarni ta'kidlashmoqda. Va shu o'rinda yana bir statistik ma'lumotga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Aynan chekishga yoshlarimiz asosan o'smir yoshlarda, ya'ni maktab davrlarida odatlanib qolishar ekan. Xo'sh, bunga sabab nima? Ana shu davrda ota-onalar ularga befarq bo'ladimi yoki ularni ta'lim tarbiyasini bir bo'sh qo'yib qo'yishadimi? Sabab nimada? Aynan buni muammoning ildizi nimada? Marhamat, kimda fikr bor? Ulug'bek aka? Men shunday degan bo'lardim. Aynan shu yosh balog'atga yoshga yetayotgan davr bo'ladi-da, o'zini yasini ko'rsatgisi keladi, manini ko'rsatgisi keladi. Ayniqsa o'g'il bolalar, mana men yetildim, men zo'rman, mana shunaqa chakaman. Chakam bolalar o'zini qanaqadir hammadan zo'rroq his qiladigande, hali maktablarda shunaqa bir holatlar bo'ladi-da, ularga qizlar boshqacharoq qarayotgandek tuyuladi. Aslini olganda bu narsa o'zini o'zi aldash. Endi oiladagi muhit ham juda katta rol o'ynaydi. Chekuvchi ota hech qachon o'tkazib qo'yib, sen chekmagin deb ayta olmaydi. Qanaqa aytish mumkin? O'zi chekib turibdi-da, chekmagin deb. Endi u bolani miyasida shu narsa bo'ladiki, o'yida, demak, erkak kishi chekishi kerak. Erkak mana otam. Otam chekadi, demak men ham chekaman. Chekuvchilarni bolalarda, farzandlarida ko'p holatlarda chekishlarini, kichikishini kuzatishimiz mumkin. A boshqa holatlarda esa ayrim o'sha chekuvchi bolalar bir-biriga qo'shilgan vaqtida san chekolmaysan, qiz bolamisan, o'g'il bola bo'lsang chekishing kerak degan bir narsalarni aytiladi deb. Bu o'sha 11, 12 endi o'sha yoshga yetayotgan paytida. Lekin 18-19 da bu narsani qabul qilmaydi bola. Chekishni asosan o'rganadiganlar mana shu yoshda bo'ladi. Shuning uchun ham ota-onalarga mana shu davrda farzandlariga katta e'tibor berishlari kerakligini so'rab qolgan bo'lardik. Tarbiya jihatdan mana shu davrda bolalarga, ayniqsa o'g'il bolalarga juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Aynan shu zararli odatlarni tatib ko'rish hissi kuchli bo'ladi. Mana shu davrda ota-onalar juda endi ijtimoiy, halidagi iqtisodiy, global masalalarni emas, ularga Alloh tomonidan berilgan aziz ne'mat, farzandlarini tarbiyasi haqida ham o'ylashlari kerak bo'ladi. Rahmat fikrlar uchun. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, tamaki chekish orqali har yili dunyoda 8 milliondan ortiq inson vafot etar ekan.
O'smirlarning har 3idan bittasi 15 yoshgacha tamaki sigareti bilan yaqindan tanishadi. Shu bilan birga ularning yarmida bu zararli odatga aylanib qoladi. Demak, o'smirlik davri zararli odatlarga ruju qo'yish uchun oson bo'lgan davr. Bu paytda ota-onalar hamda maktab juda ham hushyor bo'lmog'i darkor. Marhamat Ulug'bek aka, siz nima yuzasidan fikrlaringiz? Assalomu alaykum. Hozir mana mutaxassislar tomonidan juda to'g'ri fikrlar aytilyapti. Haqiqatan kichik yoshda bolalar shu bir-biriga qiziqish, manmanlik holatlarida shu narsaga kiradi. Keyinchalik o'ziga o'zi samovunishini, ya'ni o'z-o'zini ishontirish bilan shu ayrim muammoni yechimi sifatida shu narsani qabul qiladi. Go'yoki shu narsani iste'mol qilsa, muammo bartaraf bo'ladi. Ya'ni bir devoldan o'tib ketadi deb o'zini o'zi ishontiradi, lekin shunday odamlar bilan bir gaplashganimizda, xo'p, mana ichding, chakding, yo bir narsani iste'mol qilding, karaq bo'lib yotding bir kun, yarim kun, o'zingga kelding, muammo bartaraf bo'ldimi degan savolni qo'ysangiz, javob yo'q. Javob yo'q haqiqatda. Endi bugungi kunda mana opam aytganlaridek, maktablarda mana o'sha har xil tabletkalarga o'tishayotgani endi ko'proqda xalq orasida shu maktablarda boshqada yurganimizda ko'proq bu narsa shunga taqalyaptiki, sigaretadan hid chiqadi. Masalan, iste'mol qilganda ota yo o'qituvchi bu narsani hidini bilib qoladi. Shuning uchun bolalar yashirin sifatida hali tabletkalarga, ya'ni snus deb aytsa, shunga o'tib olish holatlari ko'p. Endi bu narsalarni oldini olish men fikrim endi bilmadim qanchalik to'g'ri, lekin o'zimni fikrim sifatida aytamanki, ota-onalar oldingidagi, masalan, bugungi kunda endi hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'lib, maktab bilan obmen informatsiya yo'q bo'lib qoldi. O'qituvchilardan unaqa qilib ber, bunaqa qilib ber deb talab emas, bolasi to'g'risida ko'proq ma'lumot olish maqsadida shu o'qituvchidan, shu domlasidan yoki shu maktab ma'muriyati bilan aloqada bo'lsa, avvalambor o'zini oilasi uchun, o'zini bolalari uchun bu narsa to'g'ri bo'lsa kerak deb o'ylayman. Ogohlik ota-onalardan talab etiladi. Xayrinisa opa, marhamat, sizni ham bu borada o'z tadqiqotlaringiz bor. To'g'ri, avvalambor assalomu alaykum. Demak, yuqoridagi fikrlarga qo'shimcha qilib shuni gapirmoqchiman. Biz hozir ko'proq masalan elektron sigareta, maktab yoshidagi bolalar haqida gap ketyapti. Demak, tabiiyki, bu zararli odatlar, bu zararli odatlardan o'sha maktab yoshida shu odat shakllantirgan bola, demak, u talabalik davrida ham bu odatlarni tashlay olmaydi. Bizda ham, demak, shu masala oliy ta'limda ham shu masala ko'tarildi. Talabalar orasida zararli odatlarga qanchalik ruju qo'yish holatlari kuzatilish masalasi bo'yicha va sotsiologik so'rovnomalar o'tkazdik. Bunda bir 10 mingga yaqin talabalarimiz ishtirok etdi. Mana shu so'rovnomalarda 25 ga yaqin savollar bor edi, turli xil yo'nalishlar nuqtai nazaridan va aynan qaysi turdagi mahsulotlarni ko'proq iste'mol qilish nuqtai nazaridan berilgan savolimizda, endi men bu elektron sigaretalar yoki kalyan yoki boshqa turdagi spayslar, hokazolar deymiz, negadir bular hozirgi paytda pastroq ko'rsatkich berdi. Biz so'rovnomalarimizda 15.5% yoshlar hozir mana shu turdagi zararli odatlarga ruju qo'yilgan degan fikrlarni bildirdi, lekin mana hozir kuzatib turibmizki, mutaxassislarimizning ko'pchiligida, demak, hammamizda ham shunaqa ishonch borki, ko'proq o'sha tabletka, psixotrop shakldagi tabletkalar, boshqa turdagi zararli odatlarga o'tish ko'payganligi tendensiyasi kuzatildi. Demak, bu o'rtacha 30% talabalar hozirgi paytda ko'proq mana shu turdagi psixotrop tabletkalar iste'mol qilinishi to'g'risidagi fikrlarini bildirib o'tganlar. Mana Lola opamning gaplariga gapirganlarida endi o'g'il bolaga e'tibor berish kerak, ko'proq bu o'g'il bolalarda kuzatiladi degan fikrga bitta qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Mana shu so'rovnomalarimizda shu narsa yana aniqlandiki, to'g'ri, endi so'rovnomani shunaqa xususiyati bor, kimdir ochiq fikrini bildiradi, kimdir ozgina shu fikrdan o'zini anaqa qilib turadi, lekin shunda ham bir 15% talabalarimiz bu masalada qizlar ham hozirgi paytda qolishmayapti degan fikrlarini bildirib o'tkazgan.
Demek bize hazır oğul ya ki kız farzand nokteyi nazardan emas. Umuman maktabdan boşlab bu talimni har bitta bosqichida bu masalaga ciddi e'tibor qaratishimiz kerakligi haqida demek fikrlar shakllanadi. Rahmat aytamiz. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan ismimiz yetib kelgan elektron sigaretlarni salbiy oqibatlari haqida ma'lumot bersangiz deya yurtdoshimiz savol tariqasida yo'llagan ekanlar, ismlari Miraziz. Demak, bizda bor bunday ma'lumotlar, yetkazamiz. Va shu o'rinda ma'lumotlarni o'qishga kirishaman. Elektron sigaretlarni veplar deb ham atashadi. Veplar nafaqat chekuvchi, balki atrofdagilar salomatligini ham jiddiy xavf ostiga qo'yadi. Ya'ni, ikkilamchi tutun tarkibidagi nikotin chekadiganlarga nisbatan atrofdagilar sog'lig'iga ko'proq zararli hisoblanadi. Ma'lumki, o'smirlik davri miya rivojlanishi uchun muhim davr hisoblanib, elektron sigareta chekadigan bolalar va o'smirlarda miya rivojlanishining buzilishi, xotira va bilim olish qobiliyatining pasayishi hamda tahlikali nevrozlar kuzatiladi. Homilador ayollarda esa nikotin homila miyasiga ana shunday ta'sir ko'rsatadi. Marhamat Abror aka. Jamiyatda hozirgi eng asosiy ishonchi, suyanchi poydevor yoshlarimiz, o'sha qora ko'zlarimiz. Lekin afsuski, shunday holatlar eshitganda o'zimiz guvoh bo'lamiz. Men xalq ish deyman, har kuni maktabdamiz hozir. Çünkü bizde hazır bana prezidentimizin selektörden ki vazirlikte katta yığılış buldu. Şimdi 500 bin Respublika'da vazirlik, ben Mirzabot Tuman özde, mesela benim özüm işleyim ben, 3 bin de bizde yükletip koydu. Her bir tab olabilen, 6 yıl alış bu işte, Allah da işler. Ben şu meselelerden borçlu işte. Çünkü maktab okuyucular bile biz eğer hamkarlıkta katta işlemesek, bir de tibbi ularda alegi kulasaları, tibbiyat adamları bile hamkarlıklarımız var. İçkiçiler bile hamkarlık, prokuratura başka. Endi doimiy ravishda mana birgalikda mana shu maktablarga chiqib ish olib boryapmiz. Faqat targ'ibot bilan bo'lmaydi endi. Uyma-uy yurib har bitta oilani nima bilan shug'ullanishi, qanday yashashi, qanday nafas olishi hammasi o'rganiladi. Sababi agar shunaqa bir qattiq ishlamaydigan bo'lsak, bolalarimiz ko'ryapsiz-ku. Mana endi bugun shunaqa qanaqa ximikat, psixotrop moddalarni iste'mol qilish bu ong, insonni ong boshqaradi. Nerv ishdan chiqqandan keyin bolalar har qanday sog'lom bo'lsa, mana o'smirlarimiz aytyapti, sport bilan shug'ullansin deyapti. U sport shug'ullanmasa kelmaydi. Unaqa berilib qolgandan keyin u sportga ham tashlaydi. Kerak bo'lsa oila qurg'imizni oilasiga ham qarag'isi kelmaydi. Mana ajrimlarning ko'payishi, nogiron bolalar tug'ilishi nimadan kelib chiqyapti? Hammasi shundan boshlanadi. Biz agar hozir e'tiborsizlik bilan qaraydigan bo'lsak, bolalarni qo'ldan berib qo'yamiz. Chunki ma'lum bir foiz hozir yaxshi gapir bo'ldi. Qizlarimiz ko'zim ko'rib turaman. Guvohi bo'laman. Keyin borib turib bu nima desa, amaki nima ishingiz bor deydi. Eng achinarlisi nima ishingiz bor dedi. Men o'zim xohishim dedi. Nima uchun chekyapti? Olib tolish uchun chekyaptimi? O'zini aldash uchun chekyapti. U bitta narsani tushunamanki, tushunchasi pastlik. U ertangi kunga ishonch bilan, masalan, bir jamiyatda fuqarasiman, shu jamiyatga bir o'qishim kerak, ilm olishim kerak, foydam tegish kerak, yo foydalanish bir xodim bo'lib yetishim kerak degan unda maqsad yo'q-da. Ularda maqsad bo'lmagani uchun nima qilishni o'zi bilmayapti. Nima uchun chekayotganini bilmaydi. Bugün içerken, bugün içerdi indemeyimiz. İrtege başka işler konuşmuyoruz. Çünkü için bu, onun için cinayetçilikte başlangıç ne gizli değil mi? Başta her kadar cinayetçilikte başlangıç değil mi? Adapsizlik, ahlaksızlık, itibarsızlık, lakaytlik, bir falan. Lakin biz ayıp durup kalamız. Çünkü küçüğümüz yeterli. İmkanatımız var. Ciddi kırışışımız gerekiyor. Ciddi. Prezidentimiz çok katı talep koyduğunu hazır. Şu talepte biz hamkarda bacarışımız gerek. Neyse biz vazirimizden çok katı durgan kaldır. Her bir de kodum diyordu. Oturmasdan, uyuma yürüyorsan, örgenesen, kalak kim diman uçukla yaptı? Her bitti bola bilen. Aynı sallaki maktabka barmaydıken bollarda tabi soğanı bugün günde yoğumasta barmaydıken bolla barayken. Onlar bir işlerimiz gerek. Assalamu alaikum. Kudu şunu istatistikası yakında ilan kılındı. Şu yakında bir günde olgan ve salken 1 milyon okuyucu maktabka barmaydıken. Ve şundan 25% atroftagisi doimiy ravishda bormaydi. Bu degani 250 mingta o'sha bolalar umuman maktabga bormagan, balkim surunkali ravishda bormagandir. Bu aynan yuqorida aytgandek ustozlarim aytdi,
Hozirgi kunda o'sha ta'lim sohasida bo'lganligimiz uchun bilamiz. Boshlang'ich maktablarda yaxshi, ayniqsa 5-sinfdan keyin biz haddan tashqari ko'p nazorat qilishimiz kerak farzandlarimizni. Chunki boshlang'ich sinflarda bitta fan o'qituvchisi o'tganda nazorat yaxshi bo'ladi. 5-sinfdan keyin nazoratni yo'qotib qo'yapmiz farzandlarimizni. Ko'pchilik hozir ijtimoiy tarmoqlarda Milliy gvardiyani nazoratga qo'shilgandan norozi bo'lishyapti, lekin buni yaxshi tomoni juda ko'proq. Faqat o'sha vakolat doirasini belgilab qo'ysa, o'sha kelmayotganlarni shunday kerak bo'lsa kuch ishlatib tizim orqali yomon yo'ldan qaytarishni ham mavridi keldi. Iloji yo'q, chunki maktab o'qituvchilarini ham haddan tashqari o'shalarga jalb qilish uchun shu holatda ham yuklamasini orttirib yuborish bu yomon oqibatlarga umuman dars sifatiga xalaqit beradi. Bu narsani aslida biz yaxshi tomonini ko'rishimiz kerak. Hozir agar 250 mingta o'sha doimiy surunkali ravishda maktabga kelmayotganlar aynan bo'sh vaqtida aynan o'sha elektron sigareta yoki boshqa nojoiz ishlar bilan, zararli ishlar bilan shug'ullanishi natijasida bu aynan shu yo'lga kirib ketish uchun bitta yo'lak edi. Nasib bo'lsa bu yaxshi tomonga o'zgarishlardan dalolat, bu yaxshi tomonga harakat deb bilamiz buni. Komolxonanda bitta fikr bor deb aytmoqchi bo'lganim. Har bir bolani egasi bor. Har bir farzandda. Bu ota-onasi. Jamoatchilik 100% bo'lib o'yma-o'y kirsin, joyma-joy borsin, jonini bersin. Lekin ota-ona bo'la olmaydi. Maktab bu ta'lim o'chog'i, tarbiya emas. Tarbiyani biz berishimiz kerak. Men hozir bir misol keltirardim, agar joiz bo'lsa. Mening ham ikkita o'g'lim bor. Mana shu katta o'g'lim shu 14-13 yoshga yetganda men undan shu sigaretni hidini anqidim. Shunda men unga hech narsa demadim. Endi menda do'sti bor edi, balki buni boshqa ota-onalar qanaqadir yo'lini qilish kerak edi. Men to'g'ri shu bolammi? Haligi nogironlar uyiga olib bordim. Eski kiyimlarni olib borib berishga, zamonga qarashasan dedim. Xullas men olib bordim shu yoqqa. Keyin nogiron tug'ilgan bolalarni ko'rsatdim. Unga chekkan-pekkan deb aytganim ham yo'q. Mana bu bolani otasi narkoman bo'lgan ekan. Buni otasi chekarkan, buni adasi ichgan ekan. Ichgan, chekkan, narkotik primat qilgan otalardan mana shunaqa farzandlar tug'iladi. Ko'rdingmi qanaqa yomon? Shuning uchun o'zingni bilib yurgan bolam degan gapim bo'ldi. Boshqa ur, sur, sandan mamnaqani olib qo'yaman degan gaplar emas. Bola ko'rish kerak shuni. Yana menga men bitta fikr aytgan bo'lardi, mana reklamalarni qilinadi, dorida hech bo'lmaganda shuni orasida o'sha narkotik giyohvand moddalar chekayotgan insonlardan tug'ilayotgan nogiron farzandlarni ko'rsating, shu bolalarning yuragi bor. Aytadi, ertaga meni bolam bunaqa bo'lib qolishini xohlamayman dedi. Inson o'zidan qo'rqmaydi, bitta boshga bitta o'lim deydi o'sha yoshdagi bolalarda. Lekin kelgusidan qo'rqadi ular ham. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, juda chiroyli gap aytdilar. Maktab bu ta'lim o'chog'i. Tarbiyani esa bize berishimiz kerak. Ota-ona berishi kerak. Men shu fikrdaman. Rahmat aytamiz. Lekin bitta masala borki, mana xalqni ishlaymiz. Shunday ota-onalar borki, o'zi tarbiyaga muhtojda. Ota-onalar bolasini tarbiyalamaydi. Chunki o'zi noqobil oila deymiz. Uni farzandlari jamiyatni bolani beginasi bo'lmaydi. Biz hammamiz hamkorlikda birgalikda tarbiyalashimiz kerak. Shunday bolalar borki, uyiga borsangiz, u oilada tarbiya topolmaydi. Uni kim jamiyatni fuqarasi-ku? Ertaga shu jamiyatda yashaydi ular. Kim tarbiyalaydi uni? Biz tarbiyalaymiz ular. Majburmiz shunga. Hammamiz hamkorlik. Jamoatchilik nazoratini kuchaytirish kerak. Jamoatchilik nazoratini kuchaytirib, hamkorlikda shu bolalarni biz yo'lga solishimiz kerak. Ilojimiz yo'q. Majburmiz shunga. Mas'ulmiz shunga kerak bo'lsa. Hozir shu gapingizga qo'shimcha qilib, mana jamoatchilik deganda, demak, bu masala jiddiy bo'lganligi uchun maktab darajasida ham, hozir oliy ta'lim darajasida ham bu masalani chuqurroq o'rganish, yechimlarini topish masalasi qo'ndalang qo'yilgan.
Hozir misol uchun shu maktab darajasida mahalla bilan hamkorlikda mana endi o'zimni farzandlarimdan ham bilaman shu narsani. Har bitta bolani mahallasiga aniqlik kiritib, mahalla orqali mana shu surunkali maktabga kelmayotgan bolalar. Endi ota-ona manfaatdor, bolasini ta'lim olishidan manfaatdor bo'lgan ota-ona uni sog'lig'iga ham, uni zararli odatiga ham, bo'sh vaqtiga ham, bandligiga ham hamma narsasiga e'tibor qaratadi-da. Demak, nima uchun maktabga bormayapti? Oddiygina eng muhim hisoblangan fundamental savodxonligiga e'tibor bo'layotgan ota-onalar yo'q emas. Demak, mana shu tashvishli holatdan kelib chiqib, hozir mahalla bilan hamkorlik boshlanyapti. Endi baribir ham bizga tan berishimiz kerak. Maktab tarbiya bermaydi, ta'lim berish kerak deganimiz bilan bizning o'qituvchilarimiz baribir ham fidokor. Fidoi mahalla ham xuddi shunday fidoi. Mana yuklama ustiga yuklama bo'lishidan qat'iy nazar hozir sekin mana shu darajadagi ishlar boshlanib, qamrov va asl sabab bu ko'lam nega kengayib ketyapti? Bu zararli odatlar. Shuni negizini topish va qaysidir bir yechim yo'llarini topish uchun hozir harakat boshlandi. Mahmudabrorxon, ijobiy yechim bo'ladi. Assalomu alaykum. Tepada juda to'g'ri gaplar bo'ldi. Yaqinda ko'rdik. Maktabda Milliy gvardiya qo'shildi, kameralar o'rnatildi va bunga ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib bordikki, ba'zi bir ota-onalar va o'qituvchilar juda bir e'tiroz bilan chiqishdi. Bu narsa, misol uchun, avvalambor chumchuq uyinida ko'rganini qiladi deganda, hamkorlikda ishlab nimadirga erishilmasa, ba'zi bir ota-onalar aytib o'tdilar, loqayt farzandiga nisbatan o'zida tarbiya yo'q dedilar. O'shanaqalarni misol uchun maktab qo'shilib mahalla qo'shilib tarbiyalashtirmasa kelajakda davlatimiz juda bir yo'qotishlarga menimcha borib qolsak kerak. Misol uchun maktabni tugatgandan keyin universitetga kiradim. Universitetga kirgan talaba kamida 17-18 yosh bola. 18 yosh bolani 4 yil ichida uni tarbiyalab bo'lmaydi. Qaysidir miqdorda yo'nalish berish mumkindir. 16-17 yilda uni tarbiya olib bo'lgan bola. Ana shu davrgacha uni tarbiyalash. Ana shu davrgacha avvalambor eskidan aytib kelinadigan gap bor, onani qornidan tarbiyalanib berib boshlash kerak bolaga deyishadi-ku. Tushunarli. Rahmat aytamiz. Savollar kelyapti. Assalomu alaykum. Elektron sigaret va oddiy sigaret kelajakda farzandli bo'lishga salbiy ta'sir ko'rsatadimi? Javob uchun oldindan rahmat. Kamronbek so'rayaptilar. Marhamat, mutaxassislarimizdan, shifokorlarimizdan javob eshitamiz. Aynan bepushtlikka sabab bo'lishi mumkinmi? Aynan tamakki chekish elektron. Tamakki mahsulotini chekkandan keyin unga tabiiy holati rivojlanganda organizmni har bitta qon tomirlarni ishdan chiqarish boshlaydi. Bunga tabiiy bo'lgan odamni gormonlarida ham o'zgarish ketishadi. Qabul qilmagan paytda uyqusizlik holati paydo bo'ldi. Uyqusizlik holati paydo bo'ldimi? Kerakli vaqti kerakli gormonlar ishlab chiqarilmagandan keyin agressiv holatda har bitta gormonlar tizimida muammolar yuzaga kelishi boshlaydi. Asabiylashish oqibatida. Va shuni gormonlar o'zgarishiga zaiflik holati, erta farzand ko'rsa ham nuqsonli yo bo'lmasa farzand ko'rish vaqti uzayib ketadi. O'z vaqtida rejalashtirilgan vaqtda farzand ko'ra olmaslik holatlari paydo bo'lishi mumkin. Bu ta'siri bor, zararlari bor. Sigaretni tashlash uchun nima qilsak bo'ladi degan savol ham yo'llangan edi. Angrendan yetib kelgan shu narsa. Asosan bu narsa uchun iroda birinchi navbatda har bitta tabiiylikni orqasida iroda o'zini ustida ishlash yotadi. Shifokorlarimiz harakat qilib, psixoterapevtlar, narkologlar bilan ishlagan taqdirda ham o'zida azgina iroda, kuch topsa, bu odamni o'sha chiqib ketish, bunda tabiiylikni bartaraf qilish bo'lishi mumkin. Agar bu narkologga borgani bilan o'zida iroda bo'lmasa, kuch topmasa, iloji yo'q. Sport bilan shug'ullanish kerak, kerak bo'lgan bilimlarni orttirish kerak, kerakli bo'lgan qiziqarli kitoblar bilan. Chunki sport bilan shug'ullangani o'zi uchun sog'lig'iga foydali, lekin fikrlashi to'laqonli bo'lsa, irodasi ham mustahkam bo'ladi. Qaysi bir yo'lga kirib ketishini ham oldini oladi. Hayotga bo'lgan qiziqishini ortadi. Rahmat aytamiz. Ayni daqiqalarda esa bizda qisqa reklama. Siz nima deysiz tok shousi davom etadi va biz reklam vaqtida ham muhokamalar, bahslar aslo to'xtagani yo'q. Marhamat, Boburxo'ja. Aynan mavzudan yiroqlashmagan holda fikrlarni bildirishda davom etamiz. Chekishni tashlash mumkinmi? Bu zararli odatdan qanday qutulish mumkin? Juda ham ko'pchilik insonlar orasida buning uddasidan chiqqanlar bor, tan olish kerak, lekin chiqmaganlar ham
yok emas. Qancha muddatda chekishdan qutulish mumkin? Agar inson o'zi astoydil xohlasa, buning uchun qandaydir bir psixologik muolajalarga borish kerak yoki qandaydir bir dorilar iste'mol qilinadi. Marhamat, Sayirpa. Chekish paytida o'zi qon tomirlariga zo'riqish bilan ishlashi boshi. Qon tomirlar torayish holatlari paydo bo'ladi. Odam bir soat ichida chekmagandan keyin organizm nikotin miqdori kamayib ketadi. Asabiylashadi, yur o'rtoq olib chekib kelaylik. Shuna holatlar paydo bo'ladi. Organizmda nikotin miqdori qay darajada kamayib borsa, uni tabiiylik holati ham shuncha agressiv holatga kelaveradi. Agar bu narsani organizm o'zida ishlab, kuch to'plab, boyaga aytganimdek kuch to'plasa, 6 oy muddatda narkologlar bilan birgalikda hamkorlikda psixoterapevtlar bilan hamkorlikda ishlasa, 6 oy muddatda to'liq ravishda bu narsadan chiqib ketsa bo'ladi. Uzog'i bilan 1 yil mobaynini to'liq ravishda organizm to'liq ravishda nikotin miqdori kamayib, sog'lom hayotga qaytsa, boshida ertalab turgan yo'tallar kamayadi, og'izda anqiydigan har xil hidlar kamayib ketadi, yon atrofida ko'rinish jihatidan yuziga yorug'lik kirib boshlaydi, yosharish holatlar paydo bo'ladi, tana vazmlari joyiga me'yoriga tushadi, ozg'in qunukkina yigitlarimiz sigaret tashlagandan keyin chiroyli ko'rkam bir yigitlarga aylanishi boshlaydi qizlarimiz ham. Tashqi ko'rinishga ham, tashqi ko'rinishi ham, gormonlari ham o'z vaqtiga qaytadi. Ayrim paytlar shu boyaga aytganimizdek bepushtlik holatlari, tobiylik holatlari tobuni tashlaguncha gormonlar ozgina o'ynab turishi mumkin. Agar buni tashib to'liq ravishda o'tgandan keyin bir chiroyli ko'rinishga ota yoki ona bo'lish holatlariga o'tadi. Demak, hayot iziga tushadi. Iziga tushadi. To'g'rimi, Bobirxo'ja? Juda to'g'ri. Ma'lumotlarga o'tamiz. Ilmiy jihatdan chekishni tashlash uchun dastlab chekuvchining nikotinga tobelikning qaysi bosqichda ekanligini aniqlash, bilish kerak ekan. Shundan keyingina u bilan kurashish usullariga doir qaror qabul qilish lozim ekan. Diagnostika bugun kunda nikotinga tobelik darajasi, havodagi uglevod oksidi, bronxlar va qon tomirlarining o'tkazuvchanligini aniqlashga qodirdir. Va shu o'rinda Bobirxo'ja, mana elektron sigaretalar mavzusiga bevosita murojaat qilish jarayonida aynan ularning narxi bilan ham qiziqdim. Eng arzoni 100 mingdan boshlanar ekan. Umuman bu bunday olib qarasa yoshlar uchun kichkina pul emas. Xo'sh, ular ana shu unsurlarga qayerdan pul olayapti? Bevosita ularning homiysi ota-onasi bo'lsa kerak. Maktab agar o'quvchisi ana shu elektron sigaretlardan foydalanadigan bo'lsa, unga mablag'ini albatta ota-onasi beradi. Ota-onasini ham bu yerda menimcha aybi yaxshi. Keling, Komola, aynan ushbu savolingizni talabalarga beramiz. Bu yerda studiyamizga yig'ilgan talabalar orasida mana shunday zararli illatlarga rujuk qo'yganlar yo'q, lekin ularni yonlaridagi kursdoshlari xarid qilganda ko'zlari tushgan bo'lishi mumkin. Qanday qilib sotib olishyapti? Endi bunga javob har misol universitetda viloyatlardan keladi ko'pincha bilsiz, ota-ona bilmaydi uni qayerga pul ishlatib turganini, qancha ishlatib turganini bilmaydi. Yotoqxonada yotadi, yotoqxonada hamma talaba sig'maydi, ko'pchilik kvartiraga chiqadi, boshqa qiladi. Bunga pulni topa qanday topadi desangiz, biror narsaga deb so'rash mumkin. Misol uchun agar misol qish bo'yapti, kvartiralar oshdi, yomonsam yeb ichorim yetmayapti. Aldov yo'li bilan olishadi. Aldov yo'li bilan olish mumkin. Keyin yuqorida har xil fikrlarni eshitdi. Bola qaysi payt o'rganadi, qana yo'qotish yo'llarini eshitdi. Men o'zimda fikrim 7-8 sinf paytlarda yoshligidan o'rganib borish mumkin. Men o'zim ko'rganman. 9-10-11 da o'zi o'rgan bo'ladi. Oliy ta'limda, oliy ta'limga kirgan payti uni yo'qotish qiyin. Iloji yo'q desa ham bo'ladi. Chunki u bola oliy ta'limga kirganda voyaga yetib bo'ladi-da, u voyaga yetib bo'ladi, katta yoshda bu bo'ladi. Rahmat, Rustam aka. Bu yerda bolalar qayerdan pul oladi? Katta ehtimol bilan agar maktab o'quvchisi bo'ladigan bo'lsa, o'sha ota-onasi choy ichishga, ovqatlanishga maktabda beradigan pullarni yemasdan, ichmasdan yig'ish natijasida shu tomonlama aksincha u tomonlama o'zini sog'ligiga zarar ham yetkazadi. Bu tomonlama yana zararli narsani sotib oladi. Ikki tomonlama yutqizuq bo'ladi-da. Yoki bo'lmasa yoshligidan o'g'irlik yo'liga, yoki aytganda aldov yo'li bilan boshqa narsaga pul olish, buni yo'llari ko'p. Shu o'rinda bu yerda o'sha avvaldan gap bor-ku, 1 gram nikotin otni o'ldiradi degan. Bu o'sha gapni o'zi o'sha sigaret, elektron sigaret bo'ladimi barchasini qay darajada jiddiy ekanligini ko'rsatib beradi bitta shu gapni o'zi. Keyinchalik yaqinda endi mana shu koronavirusdan keyingi pandemiyada masalan tekshirilganda o'sha o'pkada siz
çekasiz mi dedi. Yok dese, agar koronavirüs bulganmı siz? Yok dese, agar siz çekasiz mi deyip soruydu. Demek, koronavirüs de uje zararını beri yaptı. Bu nikotin başka narsa. İ, yana bitta oxirgi uşa elektron sigaretalardan taşkarı, oxirgi kirip kelayotgan o'zgarishlardan uşa tabletkalar, psixotrop tabletkalar bu. Biz yukarıda aytayotgan farzandlarımızın en katta bo'sh vaqti bilen ta'minlab ular tarbiyasi bilan shug'ullanadigan bizning sharqona oila institutimizni yo'qotish uchun kerak bo'lsa chetdan yog'dirayotgan o'sha g'arb madaniyati. Bu hozirgi masalan bitta o'zimizda masalan bolajon xalqimiz, oila institutimiz bizadi menligimizni, xalqimizni, millatimizni ushlab turibdi. O'sha g'arb madaniyatidan tashqi dushman deymiz, boshqalar o'sha institut ham bizda oila institutimiz ushlab turibdi hozir. Agar shuni yo'qotsa farzandlarimizni kirish natijasida ongiga o'sha zaharlash natijasida millat genofondi yo'qolib ketishi mumkin. Bu juda katta zararli va juda katta xavf. Buni hamma ota-onalarni ham ogohlikka chaqirgan holda biz sharqona oila institutimizni muqaddas saqlab asrab qolishimiz kerak bo'ladi. Rahmat aytamiz Rustam aka. Ayni fursatda bizni jonli efirda tomosha qilayotgan tomoshabinlarimiz o'z SMS xabarnomalari bilan bo'lishmoqda. Hozir ulardan birini o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum. Yoshlarimizni to'g'ri yo'lga solib, nima yaxshi, nima yomon ekanligini anglatyapsizlar. Barchaga rahmat deb Mahbubaxon Xudoyberdiyeva o'z fikrlarini bildiribdilar. Va Jahongir ismli yurtdoshimizdan kelgan navbatdagi SMS bu muammo necha asrdan beri bor. Chekishdan qutulishning birgina yo'li chekishni boshlamaslik. O'rganib qolgandan keyin qaytarish qiyin masala. Chekuvchilar uning zararini hammadan ko'ra yaxshi bilishadi. O'zlari shunga rozimi? Demak, jazosini ham olish kerak degan fikr yo'llanibdi. Marhamat, yoshlarimizdan ham fikrni eshitishga davom etamiz. Alaykum, avvalambor. Xo'p, elektron sigaretlarni boshlamaslik haqida nima qilsak, odamlar asosan yoshlar ko'pincha oddiy sigaretlar chekishadi va o'shanda qutulish maqsadida elektron sigaretalarga o'tishadi. Va bu ijtimoiy tarmoqda o'qigan ma'lumotlarimga qaraganda, oddiy sigaretadan ko'ra elektron sigaretda zarari ko'proq ekan. Va bu ko'pincha davlatlarimizda ham, misol uchun Singapur, Braziliya, Birlashgan Arab Amirliklarida va hatto qo'shni Qozog'istonda, qo'shni mamlakatimizda ham elektron sigaretalarni cheklab qo'yishgan. Baholanki oddiy sigaretdan qonun bo'yicha ruxsat bor. Tushunarli, rahmat fikrlaringiz uchun va shu o'rinda yana mutaxassislarga murojaat etmoqchimiz. Mana sizlarning klinikangizga asosan necha yoshdagilar murojaat etishadi? Umuman shu sigaretalardan, tamaki chekishdan qutulish uchun murojaatlar bormi? Bu ko'pchilik uchun oddiy va odatiy holga aylanganda bu odat. Ko'pincha bu narsa bo'yicha onalar, otalar sizgandan keyin olib kelishadi. Tamaki mahsulotlarini, shu nikotin sinyuslar bormi, elektron sigaret bormi, oddiy sigaret chekkan bolalar bormi, ota-onalar olib kelishadi. Buni ko'pincha yo bo'lmasa hozir shu chiroyli bir qonunimizni imzolashdi. O'tgan yil 26 avgustdan bu narsa kuchga kirdi. Tamaki mahsulotlarini 21 yoshdan past bo'lgan fuqarolarimiz iste'mol qilish, alkogol mahsulotlarini iste'mol qilish taqiqlashdi. Buning ichiga o'sha nikotin sinyuslar kiritildi, elektron sigaretlar, kalyanlar, ayrim tamaki mahsulot turlari kirib taqiqlab qo'yildi. Bular bo'yicha ozgina tushuncha bergandan keyin qo'rquv bilgan ota-onalar taqiqni eshitgandan keyin narkolog huzuriga kelish holatlari ham ko'payib qolgan. Hozir vahima bor. Bu narkotik qabul qilyaptimi deb o'ylashadi. Nikotin sinyuslar iste'mol qilsa, lunch qismiga qo'yib yurishadi. Buni narkotikmi ekan, nimaligini tushunmaydi. Qachonki biz buni tamaki mahsulotining bir turi, tamakidan ham ko'proq, sigaretdan ham ko'proq 20 barobar zarar ko'rsatkichida bosh miyani to'g'ridan to'g'ri kara holati, odam kara holatga birdaniga olib keladi. Sigaretdan ham zarar ko'proq bo'lgan tushuntirgandan keyin ko'yib ketishi boshlaydi. Farzandini qay darajada buni davolashlari, bu shug'ullanishi mumkin bo'ladi. Ayniqsa maktab yoshidagi 7-6 sinf bo'yotganimizdek talaba o'quvchimizni gaplari bo'yicha maktab paytidan qiziquvchanlik. Bundan bir 7 yil oldin maktablarga borsak, sigaret tashish haqida, sigaret zarari haqida tushuntirsak, orqa partada o'tirgan o'quvchilar aytardi, to'polonchilarning hammasi orqa partada o'tirishadi. Oldi partada aqlli qizlar o'tiradi yuqori sinfda. Nikotin sinyuslar chiqqan, velo chiqqan, lift chiqqan, bilmaysiz, yengil sigaret tashirgan, bu nikotin emas ekan, fruktovi har xil ta'mli.
Bu haqida hali ma'lumot yo'q edi. Bu narsani davlatimiz shu darajada o'rganib chiqqandan keyin qonunda kerakli bo'lgan qarorlar bilan taqiq qo'yilgandan keyin bu narsaning zararlari tushuntirilgandan keyin maktablarga narkologlarimiz borib tushuncha bergandan keyin anchagina ma'lumotni olishdi va ota-onalar buni orqasidan narkologlarimizga kelib murojaatlari va o'sha bolasida bo'layotgan holatlari bo'yicha chuqur uyquga ketib qolishi sababsiz uyquchanlik holati, ishtahasi yo'qolib qolishi, tam bilish holatlarida muammolar paydo bo'lishi bilan ko'pincha bu shikoyatlar bilan narkolog huzuriga kelishadi. Rahmat. Yoshlarimizda ham fikr bormi? Shu o'rinda o'zim fikrimni qo'shimcha sifatida ta'kidlab o'tmoqchiman. Talaba yoshlarni, aynan oliy ta'limda o'qiydigan talaba yoshlarni ushbu illatlardan qutulish maqsadida asosiy vazifalar bu menimcha ijtimoiy tadbirlarni va talabalarni ijtimoiy hayotda faol bo'lishiga chorlashdir. Chunki bu illatlarga ilashib qolgan talabalar asosiy qismi ongli ravishda shunga rujuv qilgan, ya'ni ushbu talabani shu yo'ldan qaytarishni ham iloji bor. Qaysi ma'noda? Aynan o'sha uni ilmga chanqoqligini oshirish hamda ijtimoiy tadbirlarda qatnashib band qilishi bo'sh vaqtini qoldirmaslik. Jamiyatdagi o'z o'rnini mustahkam qilishiga chorlashdir. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan ham o'zlarini, fikrlarini yo'llagan SMS'lar juda ham ko'p kelmoqda. Ulardan birini o'qib eshitiraman. Bolalarni ko'proq ishga jalb qilinsa, pulni o'zi topsa, menimcha shunda kamayadi degan fikrlar yo'llanibdi. Marhamat, yana bir. Avvalambor assalomu alaykum. Hozir siz ta'kidlaganingizda ishga jalb qilish, lekin hozirgi mana bular aytgandek talaba yoshlar, viloyatdan kelgan yoshlar. Talaba yoshlar shu ishni mana psixotrop dorilarni sotsam shu menga foyda keladi deydi. Chunki ko'proq foyda, chunki o'shandan ko'proq foyda oladi-da. Mana 1-2 avvalayman, kvartiram o'zgartiraman, sal uydagilarimga pul beraman-da, keyin tashiman. Lekin o'zi o'shanga roja qo'ygan bo'ladi. Tamaki mahsulotlarga keladigan bo'lsak, ya'ni elektron tamaki mahsulotlarini 6 sinf bolalari iste'mol qilyapti. Chunki bir avtobusda ko'rib qoldim, bir yosh bola, "Nima uchun iste'mol qilyapsan? Zarar-ku?" desam, "Menga shuni ta'mi yoqadi" deyapti. Chunki ishlab chiqaruvchilar o'shanday nikotin mahsulotini o'zini nima deydi? Belgilangan foizdan juda ham ko'proq foizda chiqarishyapti. Chunki bular ular uchun foyda emish. Buni ijtimoiy tarmoqlar ma'lumotlari bo'yicha aytayapman. Yana ishlab chiqaruvchilar nima uchun berishyapti? Mevalilar. Chunki hozirgi oddiy tamaki mahsulotlarimiz bular aytgandek ota-onamiz sezib qolishadi bundan, hididan, ustozlarimiz. Unda hech kim bilmaydi. Xuddi talabalarga o'sha yotoqxonaga borganimizda ham sigaret chekib o'tirganimiz hech kim bilmaydi deb o'ylashadi. Lekin ular mutaxassislarimiz aytgandek juda ham zarar. Yoshlarga rahmat aytamiz. Doldirib ketsam, ruxsat bersangiz, mana kuryerlik masalasi ko'tarildi, o'sha psixotrop moddalar bo'yicha biz o'sha tadqiqotlarda o'tkazgan paytimizda haqiqatda ham talabalar orasida shu pul ishlab olish maqsadida kirib qolish, shu narsalarni tarqatish va o'zi endi nega shu narsaga odatlanadi degandagi asosiy omillardan bittasi aynan o'zi tarqatib yurib, pul ishlab yurish jarayonida, demak, o'zi ham shu iste'mol qilib boshlash holatlarini ko'rsatishgan bor gap bu haqiqat. To'g'ri, aynan qo'shimcha qilib o'tmoqchi edim, aynan psixotrop moddalarni sotish taqiqlangan hisoblanadi va lekin bugungi kunda ijtimoiy tarmoqda barcha faol aynan yashirincha usul orqali ijtimoiy tarmoqlardagi guruhlarda psixotrop tabletkalarining sotilish holatlari juda ham ko'p uchramoqda. Marhamat, yana kimda fikrlar bor? Bu bo'yicha ham yana bizani shu tadqiqotimiz haqiqatda ham shu narsalarni ochib berdi. Endi asosiy shu kuryerlik faoliyati tarqatilish usullarining ichida Telegram kanallar, botlar orqali eng ko'p tarqatiladigan usullar mana shunday usullar sifatida qo'llaniladi. Endi o'sha qaysi shaxsdan sotib olayotgani bilmaydi. Bilmaydi. Lokatsiyalar tashlab berish, mana shu lokatsiyalar orqali, demak, o'sha belgilangan joyga borib, o'ziga kerak bo'lgan mahsulotni qo'ldan olinmaydi bu narsalar. Qo'ldan olinmaydi haqiqatda. Rahmat aytamiz va shu o'rinda yana ma'lumotlarga to'xtalamiz. Zararli odatlar va illatlar haqida gap ketgani mana hozir endi bevosita shu elektron sigaretalardan psixotrop tabletkalar mavzusiga o'tdik. Boburxo'ja, aynan ularni xavfi nazarimda elektron sigaretalarda ancha yuqori. To'g'ri Mahmud aka, psixotrop moddalarni. Oxirgi paytda o'sha yoshlarimiz orasida ko'payayotgan har xil tabletkalar bu o'zi bemorlarni
shunga davolash maqsadida berilinadi. U har xil tutqunog'i bor, yo masalan boshqa og'ir kuchli og'riqlarda, masalan ankalagi kasalliklarda beriladigan oxirgi stadiyada. Dorixonalarda sotiladimi shunda? Dorixonalarda sotilmaydi. Maxsus retsept bilan maxsus dorixonalarda sotiladi. Bu dorini bu ovotgan insonlar har xil o'sha internetlar orqali olib, notibbiy maqsadda iste'mol qilishyapti. Bu iste'mol qilish boshlagandan keyin vaqt o'tishi bilan o'ziga nisbatan tobiylikka olib keladi. Tobiylikka olib kelgandan keyin kundan-kunga buni miqdori oshib boradi. Vaqti kelib bu dorini topa olmay qolganda har xil sudirgilar tutxona deymiz. Shunaqa bo'lishlar kuzatilinadi. Shu ko'chada yurgan yoshlarimizdan orasida sudirgi bo'lib ko'chada har xil ahvollarda yo'masa mashina haydayotgan paytda sudirgili bo'lib qolishi bu shu dorilarning oqibatida kelib chiqayotgan kasalliklar. Buning oqibatida faqat sudirgilar emas, o'sha hayot davomida bunga tobiyligi oshib borgan sari insonni boshqa narsa, boshqa oilasiga, ishiga bo'lgan qiziqishlar so'nib boradi. Fikri dardi. Fikri dardi faqat shu dorini topib ichishi bo'ladi. Ertalab turishi bilan, ko'zini ochishi bilan shu dorini qattan olishni o'ylaydi. Oilasini, ota-onasini hech kimga ko'zga ko'rinmaydi. Faqat shuni topib ichsa-da, qolgan ishlar keyinga o'tib qoladi. Ana shu dorini iste'mol qilgandan keyin unda nima faollashish holati kuzatiladimi yoki bir karaxtlikmi, qanday holat kuzatiladi? Bu dorilarni qabul qilgandan keyin bu dorilarning xili juda ham ko'p. Qaysi biridadir o'sha eyferiya bo'ladi, qaysi biridadir o'sha qo'rquv, vahimalar yo'qoladi. Bu narsani iste'mol qilmagan paytda bularda nafas chiqishi, yurak urib ketishi, har xil qo'rquv, vahimalar bo'ladi. O'zini o'lib qolayotgandek his qiladi. Qo'rquv, vahima shunchalik kuchli bo'ladi. Shuning uchun hech narsadan qaytmaydi bu bemorlar, tezroq borib shu dorisini top ichib olishga harakat qiladi. Rahmat javoblar uchun. Aziz yurtdoshlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz davom etadi. Ayni lahzalarda bizni qisqa reklama. Aziz yurtdoshlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz o'z yo'nalishida davom etadi. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan birlari Firdavs Qodirov jonli efir bo'lyaptimi deb savol bilan murojaat etganlar. Jonli efirdamiz. Siz nima deysiz? Talk show'imizga ajratilgan daqiqalarga nihoyasiga yetishiga ham juda ham oz fursatlar qoldi. Va xulosaviy fikrlarga o'tsak ham bo'ladi. Nazarimda Boburxo'ja va muammoga biz yechim berishimiz kerak. Nima qilsak farzandlarimizni zararli odatlardan qutqaramiz va buning uchun qanday bir rejali tadbirlar darkor. Marhamat Rustam aka, sizning taklifingiz bu borada. Burada yuqorida aytdik, o'sha miyani falajlashi natijasida eyferiya boshqa masala. Endi yoshlarda faqatgina bundan asrashni yo'li ularni tinimsiz bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, maktabdan bo'sh vaqtlarini alohida kurslar, to'garaklar, sport to'garaklari boshqalar bilan band qilish va ota-onani farzandga bo'lgan tarbiyasini kuchaytirish. Hozir yaxshi bitta yana yo'lga qo'yildi. Farzand tarbiyasiga e'tiborsiz qaragan ota-onalar jarimaga tortilish tizimi ham yo'lga qo'yildi. Mayli, buni ko'pchilik tanqid qilyapti, lekin farzandni asosiy mas'ul sifatida ota-ona bunga javobgar va yaxshi yo'lga qo'yildi bu ham. Bo'sh vaqtni mazmun tashkil etish. Men baribir gap ota-onada qolyapti. Albatta, asosiy gap ota-onada baribir. Marhamat, Lolipa. Fikrlarini to'ldirgan holatda aytgan bo'lardim, o'zimni fikrimda qolgan holatda. Ota-ona uchun bola 40 yoshida ham bola, 50da ham bola, 5 yoshi ham bola. Nima uchundir biz 5 yoshli bolaga, 7 yoshli bolaga ilk maktabga chiqqan paytda e'tiborni juda katta qaratamiz. Lekin sal yuqoriroq sinfga chiqqanda, 5-sinfga chiqqanda, 6-sinfga chiqqanda biz ota-onalar tashab qo'yamiz bolalarimiz. Ko'p holatlarda bola katta bo'lib qoldi, o'zini evlaydi. Yo'q, u hali ham bola. Men juda ham xohlardim, shu farzandingiz dunyoga keldimi, uni tarbiyasi sizni bo'yningizda ekanligi, ertaga javobgarlik sizni bo'yningizda ekanligini hech qachon unutmasligingiz kerak. Ish bir bahona. Telefon orqali ham bolalaringizni boshqarsangiz bo'ladi. Agarda kun bo'yi ishlaydigan bo'lsangiz, qayerdasan bolajonim, nima qilding? Ovqatingni isitib oldingmi? Yeb oldingmi? Darsingni qildingmi? To'garagingga bordingmi? Mana bu tinimsiz bo'lish kerak bunaqa e'tibor. Mana shundaygina hali aytdik, o'zi tarbiyasiz ota-onalarni o'zi ham ko'pda degandan keyin endi guruch hali kurmaysiz bo'lmaydi. Bor, lekin
aksariyat o'sha tarbiyasiz ota-onalar ham farzandini tarbiyali bo'lishini juda xohlaydi. Ishonvering. Rahmat. Xayrli sopa, sizdan kechim. Endi shu fikrlarga to'liq qo'shilaman. Nazorat kerak bo'ladi. Aniqsa endi mana 5-sinfga o'tish, boshlang'ich sinfda ta'gacham bo'lgan tarbiyaning o'zini xususiyati bor. Lekin 5-sinfga o'tish deganim bu bolani o'smirlik davriga o'tish davri hisoblanadi va bunda nafaqat ota-ona, balki uni yoniga tengdoshlar, ya'ni tengdoshlarning ta'siri kuchayadi. Mana shu paytda biz qanchalik nazorat qilishni istasak ham, qanchalik farzandimizga ishonsak ham, demak yonidagi bolani farzandimizga ta'siri kuchayib boradi. Demak biz bolani o'sha katta sinfga o'tgandan keyingi nazoratini 2 baravar, 3 baravar kuchaytirishimiz kerak bo'ladi. Biz to'g'ri tarbiya bersak ham, biz istasak ham yaxshilikni, lekin yonidagi tengdoshi bolani buzib qo'yish ehtimoli juda ham katta. Do'stlarga ham e'tiborli bo'lishimiz lozim. Rahmat aytamiz. Farzandlarimiz ertangi kunimiz egalari. Ularga ishonchimiz baland, umidimiz katta. Ularni zararli illatlar davomiga ilinishiga yo'l qo'ymaylik. E'tiborli bo'laylik aziz. Hurmatli ota-onalar, farzandimni hamma narsa bilan ta'minlab qo'yyapman. Uning hech nimadan kami yo'q deb xotirjamlikka aslo berilmang. Farzandingiz uchun sizning suhbatingiz, e'tiboringiz va maslahatlaringiz har narsadan ustun va kerak. Bu siz nima deysiz, talk show edi. Keyingi diydor qadar omon bo'ling. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.